Tinchimagan blogerlar. Nodirjon bilan aylanib yuribmiz hozir. Germaniya Live barchamizga yoqimtoyimiz, barchamizni muxlislik qiladigan, o'sha Germaniyani yoritib boradigan do'stimizni съёмка jarayonini ko'rib bormoqdamiz. Xayr, muzqaymoqqa kiraman hozir. Nodirbek, siz bilan zerikmaymiz. Assalomu alaykum hammaga, aka. Charchamanglar, salomat bo'linglar. Xudo xolasa, katta loyihalarimiz bor, aka bilan qilamiz, nasib. Kuzatib boring Germaniya Life'da. Xudo xolasa, Instagram kanalingiz nomi nima? Uzbeks in Germany. Bo'ldi. Ana shu kanalda yangi ma'lumotlarni va ishga kelish yo'llarini o'qishga qonuniy ko'rsatib boramiz va siz ham, xudo xolasa, mana shunaqa joylarda muzqaymoq yeb, ota onangiz bilan yoki yaqinlaringiz bilan sayohat qilishingiz mumkin. Germaniyada ko'rishguncha. Do'stlar, charchamanglar. Nodir G'ajayevni o'zi bilan inklyuziv suhbat bo'ldi.